Yes. Veniros tayyormiz. Hamma tayyor bo'lsa deng. Hammaga salom do'stlar, sizlarga ultra hamdan o'tib jamoasi. Bugun yangi, ajoyib va qiziqarli, haqiqatan ham qiziqarli bir video bilan sizlarga qarshilanamiz do'stlar. Hozirdan joylashib olib, kanalga obuna bo'lib, obuna bo'lmasdan obuna bo'lish temasi juda ham nozik bo'lib qoldi. Hozirgi paytda obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar va do'stlar biz hozir streamerlar bilan, YouTube'da streamerlar bilan birgalikda yostiqlar jangi qilamiz. Ura! Ha do'stlar, boshqa dacha tog'ni bir uchida boshqa qora rangdagi tursi qolmagan iloji yo'q edi. Ya uzrlar, lekin otalarimiz cho'pil olmasligi uchun kiyilgan tursi. Ahamiyatlarimiz yo'q. Xo'p do'stlar, biz bu nimaga? Bu suv nima deymiz, do'stlar? Biz o'zi yostiqlar jangi qilmoqchi edik, lekin yostiqlar suvga tushganda qo'l bo'lishimiz hisobga olgan holatda baklashkalar jangiga aylantiramiz. Xit bo'ladi. Bo'ldi tunlar, bazdim bazdim zo'r bo'ldi. Xullas do'stlar, mana bu sizchamiz, ko'rib turgan sizchamiz. Ikkita da streamer bir-biri bilan bakalashkalar jangida. Mana shu ko'rib turgan bakalashkalaringizga bittadan beramiz. Og'zini yaxshilab yoqtiringchi. Va bakalashkada bir-birimiz bilan jang qilamiz. Ya'ni 20 soniya, 2 soniyada, 20 soniyadan keyin bitta oyoqda jang qilish boshlanadi. Kim suvga tushib ketsa, sonan yutadi, yutgan odam keyingi bosqichga o'tadi. Borib-borib ikki kishi qolib o'ynaladi va oxiri yutgan odamga maqtov yorlig'i. Maqtov yorlig'i olib chiqinglar. Xullas, nimadir prizovni beramiz yokida faqatgina yutgan odam qoladi, qolganlarga grechka tikib chiqdi. Bir arslon yashagan o'rmonda arslon birinchi yashagan. Ha, foydasi bundan do'stlar, foydasi birinchi ikkita oyoqda yaxshilab qotiramiz. Makiyajni ko'rsatib mana shu joyda bitta makiyajni urishiladi. Suvga tushib ketguncha 20 sekund tanaganimizdan keyin bitta oyoq ko'tarib baravar bo'lishadi. Kim suvga tushib ketsa shu yutadi. Hayotda qolganidan keyingi bosqichga o'tadi. Oxirida nimadirni qilamiz albatta. Hozirdan o'sha gap like bosish, kanalga obuna bo'lib qo'yish va ko'rib turgan streamerlaringizni ham albatta kanallarga o'tib, podpiska bo'lib qo'yish. Shunchaki tekin obuna bo'lib qo'ysanglar biz ham xursand bo'lamiz, chunki biz ham sferalar endi 1 millionlik boshqa o'zbeklar ham bo'lsin 1 million babager, ya'ni nima qildi? Obuna bo'lib qo'ysanglar, tekin like bosib qo'ysanglar kech qadi. Men tayyor bo'lsam video ko'tamiz. Let's go. Do'stlar, bo'yi bo'yiga moslangan holatda birinchi Hasan Pek bilan suv bo'lsa to'xtaydi, to'xtaydi. Tez. Bir millionlik. Ya, seriyo. Ramat qarashmas. Ha, sa o'tdi. Hakam bo'lmaydi. Juda seriyus odam. Ha. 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 Birinchi raund. Qaramang, nima deb o'ylayapsiz? Kim deb o'ylayapsiz meni? Birinchi raund. Bo'ldi, qaranglar. Ket, yaqinroq, yaqinroq o'tirasiz. O'rtaroqda, o'rtaroqda. Hay, jang boshlandi. Hajiming. Ha-ha. Ya cho'kmaysiz, tutqa. Elit tutqarasan. Hasan cho'milishi bilan degan. Ha, bo'ldi, tushib oladi. Xotirjam bo'l. Davay, davay. Hajiming. Ha, qo'rqmasdan urishinglar. Hammadan ushlab olinglar mana maslahatim. Dastasi tushib ketadi. Makalashgan o'zlar ushlanglar. Davay, sol, sol, sol. Boshlandi jang. Jang boshlandi. Jang boshlandi. Jang. Bir oyoq ko'tariladi. Bitta oyoqda. Tushirmanglar oyoqni. Davay, sol. Sola, sol. Yaqinlash. Suv sepinglar bu yoqdan. Suzep, oyog'ini tushirma, suvga ko'tar. Oyog'ini ko'tarib turishinglar muzikchasiga yaqinroq. Davay. Sol. Sol. Oyog'ini
sizning ko'kingiz. Oyog'ini ko'taring, ha, tuba. Ortaya gelin, köyle ya, doktorla, doktorla. Ortaya gelin, gelin, gelin ortaya bakın. Böyle, ahırıya barıp bakın, yıkılsın. Devam, ayak sür gelin, yıkılsın. Devam, devam. Devam, can gitti, can gitti. Devam, su tepilsin, su tepilsin. Depada depa iloji yo'q. Chalg'it turish kerak, chalg'it. Yaqinroq turinglar, ey. Oxiriga ketgan odam yutqizadi. Yaqinroq keling, yaqinroq keling. Ha? Vaqti o'zingizga o'lmay yo'q. Oyoq ko'tariladi majburan. Oyoq tushirib yana yutqizadi. Go. 2 3 Oyoqni ko'taramiz, oyoq, oyoqni ko'tar. Ko'tar, ko'tar. Bir, iki, üç. Vay bela. Bu maktı. Bak elini içte. Basam da. Ay. Fist to fist. Sıra doğru hem kemizle. Bu eva. İlacı yok. Da fes fes da da. Azrat chin kelaydi, men birlashtirib olsam jinni. Siz bilan so'rashmadim balam. Davay, joylashinglar. Joylashinglar. Mana shu final, men bilan final bo'ladi. Ha? Ha, finallama. Davay, 1 2 3 gol. Gol! Sola sol. Ur! Gol! Hola face to face, face to face, tan e. Face to face qilinglar. Hazır, toktele, toktele indi. Final, final. Final bolla. Hazır. Agresiv ne oynayınla? Agır dele. Hasan Ake, davay Ake. Bir, iki, üç, gitti. Sipile, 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 sipile. Davay. Gel yok, Hasan Ake bilir. Ake, Hasan Ake bilir. Stok, hande eski yap, stok.
Hasan aka meni olib hadisizga boshlaymiz. Sovrinimiz aka. O'zlaringiz yutsaman bo'lardi, lekin qo'yib berdim. Sovrin sizga bor edi, u sovrinimiz ham. Aynan sizga sovrin. Bundan do'stlar, gazeta zamonlashdan birozimizni ham parcha qilib beringizlar dedik. Sizlarga yoqqan bo'lsa, biz qisqacha aytib mazaqlab ham turishadigan video ko'rib turganingiz uchun, videoni yoqqan bo'lsa like bosish, hali ham kanalga